Online qumor. Bugungi kunda bu o'yinlar haqida eshitmagan inson kam bo'lsa kerak, chunki unga qiziqib qo'l telefoniga dasturni o'rnatgan xlosbandlarning o'rgimchak to'ridan chiqib ketishi anchagina mushkul holat. Ota-onam 15 yildan beri chet elda ishlashadi, o'zimiz ijarada turamiz. Ularning yuborgan pullari o'sha sandiqimizda saqlanardi. O'tgan yili karantin paytida 1xbet va Crash nomli samolyotcha o'yinlarini o'ynab, qiziqib qoldim. Dastlab uncha ko'p emas, 1000-1000 so'mdan pul tikib o'ynadim. Bonus sifatida ular ham ko'pgina pullar berishdi. Bir yil davomida 15,000 dollarni yutqizib qo'ydim. Bu pullarga mashina, uy-joy olmoqchi edik. Yaqinda ular qaytamiz deyishyapti. Nima qilishga hayronman. Borini aytsam nima bo'ladi deb qo'rqayapman. Ba'zi hollarda onlayn qumor o'yinlariga mukkasidan ketganlar nafaqat jamiyatdagi, balki oilasidagi o'rnini ham sekin-astalik bilan yo'qotib boradi. Chunki o'yinga tobiylik ortidan qarzga botish ehtimoli yuqori. Qarz bergan insonlarning har kuni eshik qoqib kelishi esa ko'pgina nizolar, balki fojialarga yo'l ochishi mumkin. Pastdarg'om tumanida yashovchi o'spirin yigit onlayn qumor ortidan katta qarz ko'targan va unga yechim topolmay o'z joniga qasd qilgani aytilmoqda. 2021 yil 15-may kuni soat taxminan 3:00 Pastdarg'om tumani, Yangobod mahallasi, Oxim Boboyev ko'chasi 22 uyda yashab kelgan, voyaga yetmagan, tumandagi 23 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 11 sinf o'quvchisi, 2003 yilda tug'ilgan Jahongir ismli fuqaro, oila a'zolari bilan birga yashab kelgan uyning yordamchi xo'jalik xonasida arqon bilan o'zini o'zi osib, o'z joniga qasd qilgan. Hodisa sodir etilgandan so'ng marhumning murdasi qarindoshlari tomonidan ibtidan yechib olinib, uning vafot etganligiga ishonch hosil qilingandan va hodisa haqida huquq muhofaza qiluvchi organlarga xabar qilinmasdan shu kuni, ya'ni 15-may kuni soat 14:00 mahalliy urf-odatlar o'tkazib, tumanning Sharof Rashidov mahallasida joylashgan Qurilish nomli qabristonga dafn etilgan. Mazkur holat bo'yicha tuman prokuraturasi tomonidan 7-iyul kunida xabar topilib, voqea joyi zudlik bilan ko'zdan kechirilgan hamda hodisa haqida huquq muhofaza qiluvchi organlarga o'z vaqtida murojaat etmaganligi yuzasidan tuman xalq ta'lim bo'limi, obodonlashtirish boshqarmasi, oila va mahallani qo'llab-quvvatlash bo'limi va tuman ichki ishlar bo'limiga xizmat tekshiruvlari tayinlangan. Hozirda tuman prokuraturasi tomonidan tergov qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda. Mana bu velosiped 16-maydan buyon xonadonning og'ilxonasida turibdi, chunki aynan o'sha kuni bu velosipedning sohibi o'zini mana shu yerga osib hayotdan ko'z yumgan. Aytishlaricha, uning o'limiga onlayn qumordagi qarzdorlik sabab bo'lgan. Farzandini yillar davomida oq yuvib, oq taragan onaning ko'z yoshlari zavol bo'lgan jonga hayot bag'ishlay olmaydi, ammo boshqalarga ibrat bo'lishi aniq. O'g'lim 3 yoshida otasidan qolgan edi. O'zim oq yuvib, oq taragandim. Mana shu uyimdanmi deb o'ylayman o'zim. Boshqa ota-onalarga ham, bolalarga e'tiborli bo'lib hozirgi vaqtda o'z bolamdan 18 yoshli bolamdan ayrilib qoldim. Boshqa nima ham deyman. Profilaktika noziri esa marhumda salbiy fazilat kuzatilmaganligini aytmoqda. Shu Yangobod mahallasida 3 yildan beri profilaktika inspektori lavozimida ishlab kelaman. Mana shu voyaga yetmagan 17 yoshga kirgan Jahongir maktabda, jamoat ishlarida, mahallada o'zini aktivligi bilan ajralib turardi. Maktabda o'qishlari ham yaxshi edi. Uyda ham onasiga foydasi tegib, hech qanday bir salbiy delalar bilan bizaga murojaat qilinmagan. Yaxshi bola edi. Akasi uchun hovli to'ridan yangi imorat solish fikrini bergan, darsdan so'ng yaqinlariga har tomonlama yordam berib yurgan orzulari osmon Jahongir endi oramizda yo'q. Orzulari juda katta edi. O'zi mehnatsevar, eng kenjamiz edi. Men hech qanday hech kimga davoyim ham yo'q, davoyim qilmayman. Boshqa ota-onalarim menday bolasidan, 18 ga kirgan bolasidan hech kim ayrilib qolmasin. Kelajakda bolalarga e'tiborli bo'lib, kasb-hunar shunaqa anolarga o'rgatsin. Menday bolasidan kuyib qolmasin hech kim. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.